Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Ma'ruzamiz bugungi mavzusi kariyes va parodont kasalliklari profilaktikasini asoslash. Ma'ruza rejasi, profilaktika turlari, asosiy stomatologik tekshirish usullari, kariyes tarqalish ko'rsatkichi, kariyes jadallik ko'rsatkichi, davolanishga muhtojlik ko'rsatkichi, og'iz bo'shlig'i gigiyenik indeks ko'rsatkichlari. Profilaktika so'zi grekchadan olingan bo'lib, profilaktikos asranish ma'nosini anglatadi. Профилактикада асосий тадбирлар 3-та факторга қаратилган бўлиб, амалиётда бу ҳолат комплекс профилактика номини олган. Тиш кариесини профилактикаси шартли равишда 3-га бўлинади. Тиш каришдаги микроорганизмларни йўқотиш, овқат рационида қанд миқдорини камайтириш, атроф муҳитда фтор миқдорини орттириш. Тиш кариесини профилактикаси асослари. Бирламчи профилактика kasallikni oldini olishga qaratilgan bu sotsial, tibbiy va gigiyenik tarbiyaviy tadbirlarning to'plami. Ikkilamchi profilaktika kasallikni oldindan aniqlab, uning qaytalanishini, kasallik jarayonini chuqurlashuvini va asoratlarini oldini olishga qaratilgan. Uchlamchi profilaktika tish jag' sistemasini yo'qolgan funksiyalarini tiklashga qaratilgan. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, stomatologik kasalliklarni davolashdan ko'ra, ularni oldini olish 20 barobar arzonga tushadi. Birlamchi profilaktika tadbirlari o'z navbatida 2 guruhga bo'linib, tishlarda kariyes kasalligining ilk belgilari paydo bo'lishgacha amalga oshirilmoqli lozim. Antinatal homiladorlik davrida profilaktika tadbirlari. Homilador ona organizmini sog'lomlashtirish, homilador ayollarning to'laqonli ratsional ovqatlanish ilmiy asosda tashkil qilish. Homilador ayollar ish faoliyatini dam olish sharoitlarini to'g'ri tashkil qilish. Bolalar tug'ilguncha homilador ayollar o'rtasida o'tkaziladigan antinatal profilaktika chora-tadbirlari ayollar maslahatxonalarida, homilador ayollar ish joylarida, akusher-ginekologlar, maslahatxona stomatologlari, ishxonalarida nazoratchi mehnat sanitariya vrachlari va korxona ma'muriyati tomonidan hamda sotsial ta'minot bo'limlari yordamida amalga oshirilmoqli lozim. Postnatal, ya'ni bolalar tug'ilgandan so'ng o'tkaziladigan profilaktika chora-tadbirlari mahalliy bolalar poliklinikasi, vrach-pediatrlari, uchastka, oila shifokorlari, bog'cha shifokorlari, va tarbiyachilari, maktab shifokorlari, stomatologlari, hamshiralari, o'qituvchilari, sanitariya shifokorlari, bolalarni ovqat bilan ta'minlash muassasalari, ma'ruf xodimlari, ota-onalar va bolalarning o'zlari ishtirokida amalga oshirilmoqli lozim. Bugungi kunda ana shu jarayonni vujudga keltirishda ishtirok etishi mumkin bo'lgan bevosita va bilvosita shart-sharoitlar quyidagi 3 guruhga bo'linadi. Bevosita mahalliy sabablar majmuasi, emal to'qimasi yuzasidagi yumshoq qarishlar, uglevodli ovqat qoldiqlarining mavjudligi, mikroorganizmlarning mavjudligi, ovqat qoldiqlari tiqilib qoluvchi nuqtalar, fissuralar, tishlarning zich joylashuvi, kontakt sohalar, tish bo'yin qismi sohalari, so'lak tarkibi va xususiyatlarini buzilishi. Umumiy bilvosita sabablar majmuasi: to'laqonli ratsional ovqatlanmaslik, a'zolar kasalligi va ularning faoliyatidagi patologik o'zgarishlar, ekstremal faktorlar, suvda fitor moddasining me'yordan pastligi, tish qattiq to'qimalarining turg'unligining pasayishi. Kariyes bu so'z lotincha suyak chirishi ma'nosini anglatadi. Ilmiy jihatdan kariyes tishlarni emal dentin to'qimalarining asosiy qismini tashkil qiluvchi, ularning qattiqligini ta'minlovchi mineral tuzlarning xilma-xil sabablarga ko'ra yuvilib chiqib ketishi, demineralizatsiya oqibatida to'qimalarning mo'rtlashuvi, yumshab yemirilishi natijasida tishlar butunligining buzilishi va qovaklar hosil bo'lish jarayonidir. Asosiy stomatologik ko'rsatkichlar: kariyes tarqalish ko'rsatkichi, kariyesning jadallik ko'rsatkichi, davolanishga muhtojlik ko'rsatkichi. Kariyes tarqalish ko'rsatkichi bu ma'lum bir guruh, hudud, viloyat, davlat va aholi o'rtasida tishlarda kariyes mavjud kishilar sonini umumiy aholi soniga nisbatan foizlar miqdoridagi ifodalanishidir. 12 yoshli bolalar uchun quyidagi baholash mezonlari qabul qilingan: past darajada,
o'rta darajada, yuqori darajada. Кариесning jadallik ko'rsatkichi o'rtacha bir kishi uchun, individual bir kishi uchun karies bilan zararlangan yoki uning asoratiga uchragan tishlar soni bilan ifodalanadi. Davolanishga muhtojlik ko'rsatkichi sanatsiya qilinmagan bemorlar sonining tekshirilgan bemorlar soniga nisbati. Og'iz bo'shlig'i gigiyenik indeksi Fyodor Volodkina bo'yicha gigiyenik indeks Green 1 million bo'yicha gigiyenik indeks Og'iz bo'shlig'i gigiyenasining samaradorlik indeksi Pahlov bo'yicha gigiyenik indeks Tish qarishlarini aniqlash uchun eritmalar Shiller-Psariyev eritmasi, Lugol eritmasi Lugol eritmasi glitserin bilan 6% fuksion eritmasi, eritrazin Итак, я сейчас нахожусь.